Ha ota, zo'r muzikani eshitib ketyapsiz ota. Ha bolam, eshitib ketyapman zo'r muzikani. Qachon Toshkentga yetib olamiz bolam? Ota, yetib boramiz, yetib boramiz. E bolam, kavushimni yuvolay, bolam, kavushimni yuvolay, iltimos bolam, to'xtagin. Ota, jindek qoldi, sabr qiling. Kavushingizni yuvishga ham vaqt ajratasiz ota. Boshqa narsaga ham vaqt ajratasiz ota. Bolam, bo'lmay ketyapti bolam. Iltimos to'xtagin. Ota, mana yetib keldik, kavushingizni yuvasizmi? E bolam, yuvib bo'ldim, kavushimni yuvib bo'ldim, endi kech. Endi kech.